biz karikaturalardan voz kechmaymiz. Bu so'zlar o'tgan chorshanba kuni Fransiya prezidenti Emmanuel Macron og'zidan yangradi. U so'z erkinligi darsida o'quvchilariga Muhammad alayhissalom aks etgan karikaturalarni ko'rsatish ortidan o'ldirilgan o'qituvchi Samuel Paty xotirasiga bag'ishlangan marosimda gapirdi. Bu hajviy rasmlar nafaqat Yevropada eng ko'p 6 million musulmon aholiga ega Fransiya, balki butun dunyo bo'ylab ko'plab musulmonlarni xafa qilgan va fransuz jamiyatida keskin bo'linishlarga sabab bo'lgan. Endi esa bu bo'linishlar xalqaro tus olayapti. Fransuz markalara asla iltifat etmeyin. Bunları satın almayın. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Fransiya mahsulotlarini boykot qilishga chaqirdi. U o'tgan dam olish kunlarida bir emas, ikki marta fransuz hamkasbining ruhiy salomatligini savol ostiga oldi. Uning shanbada qilgan ilk bayonotidan keyin Fransiya Anqaradagi elchisini ortga chaqirib oldi. Ammo hozircha diplomatik aloqalar uzilgani yo'q. Ayni damda Kuvayt, Iordaniya va G'azo bo'lgasida Fransiyada ishlab chiqarilgan mahsulotlar peshtoqlardan tushirildi va internetda fransuz mahsulotlarini boykot qil heshtagi trendga chiqdi. Liviya, Bangladesh va G'azoda unga qarshi namoyishlar yuz berdi. Fransiya bu boykot ortida radikal ozchilik turganini aytib, yaqin sharqdagi davlat rahbarlaridan boykotni to'xtatishni so'ramoqda. Ammo ayni damda Macron yakshanba kuni Fransiya taslim bo'lmasligini aytib tweet yozdi va xususan biz nafrat nutqini qabul qilmaymiz va oqilona bahsni yoqlaymiz dedi. Xo'sh, bu bahs va endilikdagi ochiqcha dahanaki jangga sabab nima? Yuqorida aytilgan karikaturalarni chop qilgan Parijdagi Charlie Hebdo idorasiga 2015-yil yanvarida qilingan qurolli hujumda nashrning 12 xodimi o'ldirilgandi. 2015-yil noyabrda esa Parij bo'ylab amalga oshirilgan hujumlarda 130 dan oshiq odam nobud bo'ldi. Hujumchilarga yordam berishda ayblanganlar ustidan bu yil sentyabrda boshlangan sud ishidan bir kun oldin Charlie Hebdo o'sha rasmlarni qayta chop qildi va eski yaralar ochilib, ziddiyatlar yana yuzaga chiqdi. Bu bahslarni o'quvchilariga tushuntirmoqchi bo'lgan muallim esa 16-oktyabrda maktabdan uyiga qaytayotganida boshi tanasidan judo qilindi. Ammo Macronning hozirda ko'plarning g'azabini qo'zg'ayotgan islomiy radikalizm haqidagi katta nutqi o'qituvchining o'limidan 2 hafta avval yangragandi. Oktyabr boshida Fransiya rahbari diniy radikalizmga qarshi yangi dasturini e'lon qilar ekan, islom dini inqirozga uchraganini aytdi. U xususan shunday degan: "Yurtimiz oldida turgan muammo haqida ko'p yozildi, gapirildi va tahlil qilindi. Men bu borada mutaxassis emasligimni tan olaman, lekin o'z fikrimni bir necha so'z bilan izhor qilishga ruxsat bersangiz. Islom butun dunyo bo'ylab inqirozda bo'lgan din. Bu faqat Fransiyada emas, bu munosabatlarning qat'iylashuvi butun dunyoda, jumladan islom aksar aholisining e'tiqodi bo'lgan mamlakatlarda ham yuz beryapti." Aksel Fransiya chaqiriqlariga Turkiya rahbari yetakchilik qilmoqda. Fransiya va Turkiya qator masalalar, xususan O'rta Yer dengizidagi tabiiy boyliklarni qazib olish, Liviya va Suriya hamda Tog'liq Qorabog' masalasida zid mavqeydalar. Erdo'g'on hatto o'zini suriyalik kurdlarning qiruvchisi deb atagan Fransiyadagi Le Point jurnalini sudga beryapti. Tahlilchilarga ko'ra, bu bahsni davom ettirishga ikki rahbarning ham o'ziga yarasha sabablari bor. Erdo'g'on o'zini islom dunyosidagi sunniy lider deya qabul qilishlariga tobora ko'p intilmoqda. Macron esa islomiy radikalizmga qarshi kurashishga qodir ekanini Fransiyadagi o'ng qanot millatchi muxolifatga ko'rsatib qo'yishni istaydi. Fransiyada prezidentlik saylovlariga 18 oy qoldi va unda Macronning asosiy raqibi, ochiqchasiga millatchi chaqiriqlari bilan tanilgan o'ng qanot siyosatchi Marine Le Pen bo'lishi kutiladi. Xo'sh, nega din mavzusi Fransiyada ko'p mubohasaga sabab bo'ladi? Gap shundaki, fransuzlar uchun laïcité, ya'ni dunyoviylik o'ta muhim. U respublikaning tamal toshi. Ko'p fransuzlar millat e'tiqoddan yuqori turishiga ishonadilar.
Biroz tarixiy kontekstni keltirsak, Fransiyadagi inqiloblar diniy ulamolarni qurollar zug'umini qo'llab-quvvatlab kelgan kuch deb ko'rgan va 1789-yilgi inqilobdan so'ng qabul qilingan inson huquqlari deklaratsiyasida din hukumatning asosi bo'lmasligi qat'iy belgilangan. 1905-yilda qabul qilingan qonun rasman cherkov va davlatni ajratgan. Makron kelgusi oy ana shu qonunni kuchaytirishni parlament muhokamasiga qo'yadi. Ba'zi kuzatuvchilarga ko'ra, u eski muammoga yangi yechim izlayapti. Lekin ayni damda Makron muammoning ijtimoiy jihatini tan oldi. Fransiyadagi imomlarni Fransiyada o'qitish, xorijiy ulamolar ta'sirini kamaytirish va bolalarni uy madrasalaridagi ta'limini to'xtatish bilan birga u musulmon aholining ahvolini yaxshilash bo'yicha ham qator takliflarni kiritdi. Va hatto Fransiyaning mustamlakachi o'tmishiga ishora qilib, davlat endilikda musulmonlar yashaydigan mavzilarga ko'proq sarmoya kiritishi va ta'lim imkoniyatlarini oshirishini e'lon qildi. Darhaqiqat, Fransiyaning musulmon yoshlari orasida boshqalarga qaraganda ishsizlik darajasi yuqori va ular 60-yillarda Fransiyaning Jazoir va Marokash kabi sobiq mustamlaka davlatlaridan arzon ishchi kuchi bo'lib kelgan ota-onalari uchun shaharlar chetlarida yaratilgan gettolardan tashqarida uy olishga qiynaladilar. Biz o'zimiz ularni shu ahvolga solib separatizmni yaratdik, dedi Makron. So'z erkinligicha Fransiyaning o'zidagi radikal imom va ma'ruzachilar ham so'z erkinligidan yaxshigina foydalanib kelishadi va ba'zida davlatga qarshi nafratomuz chiqishlarida uni qalqon qilishadi. So'z erkinligi ham Fransuz Respublikasi uchun o'sha 2.5 asr avval qabul qilingan hujjatdagi muqaddas qadriyat. Ammo tanqidchilarga ko'ra, u aniq belgilanmagan va talqinlarga ochiq. Ular nega irqchi, gomofob yo antisemit qarashlar qonunga xilof, islomni mazax qilish esa so'z erkinligi degan savollarni berishmoqda. O'tgan 10 yillik ichida Yevropada radikal hujumlardan eng ko'p zarar ko'rgan mamlakat Fransiya bo'ldi. Makron qarshisida musulmon aholini o'zidan sovutish emas, balki jamiyatga birlashtirishdek yirik vazifa turibdi. Tahlilchilarga ko'ra, u buning uddasidan chiqmasa va jamiyatdagi ziddiyatlar kuchayib, kelgusi saylovlarda uning o'rnini millatchi va migratsiyaga qarshi o'ng qanot vakili egallasa, musulmon fuqarolarning ahvoli bundan-da yomon bo'lishi mumkin. Ana unda Fransiyada hamma tomonlar ardoqlaydigan liberté, erkinlikning holi ne kechadi?